2010 yilda ishlab chiqarilgan. Koreys kirlabi. Hoji aka qalaysiz? 4400 dollar kami bor. Naqqa qancha berib yuboramiz? 5.5 bo'lsa sotaman, deyapti. Zadimos korobka, xadovoy motor joyida. Bank ham qilib berasizmi? 2024 ham bor, mana ko'ringlar. Bu mokir asfaltmi bu? Qanaqa bu rangi? Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni xartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 2023 noyabr. Buni turishiga qaramaymiz, to'g'risi kelib, moyga qilinmagan ekan xolos. 19:20 damazimiz. Kraskasi tozami aka? 92 yilda ishlab chiqarilgan koreyski labo akalar. 23 akalar, diskalari saka diska, zavodskoy tonirovka bo'lsa qo'yilgan-a, tanlab qilgansiz. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Damazlardan so'ragan akalarimizga yangilardan syomka qildik. Yangi salafan pachka damazlardan. Eng pasi 15-14 larigacha syomka qildim. Yo'qsa like bosib kanalga birinchi o'rinda obuna ketinglar. Sog' bo'linglar akalar. Video davomida roliklarimiz bor. Reklamalarimizga uzr so'rayman oldindan. Bugun haftaning yakshanba kuni 26-may. Bu videomiz 27 yoki 28 kuni ham chiqib qolishi mumkin. O'shaning uchun uzr so'rayman, sababi video ko'p olinyapti. 3-4 ta sumka qilganimizdan ham ko'payib ketadi akalar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. 23 akalar, diskalari saka diska, zavodskoy tonirovka bo'lsa qo'yilgan-a, tanlab qilgansiz. Xo'p, kraskasi? Arqa qanot bilan kapotida bor. Metani bormi? Propani bor. Propani bor, ha? Xo'p, chixol bo'lgan-a? Chixol bo'lgan, mana poliga chixoli bor. Magnitofoni bor akalar. 51 ming yurganmi? 51 ming. Tepasida kolonkalari ham bor ekan-a. Nechta so'rayapsiz aka buni? Qisqa qilib ko'ramiz aka. Buni 7600 dollar. Naqd bo'lsa berib yuborasiz. Telefon nomer 91lik 145 6868 raqam chiqib turadi. Propan aka arqasi haqiqatdan, ha? Bo'lardi. Toza dedingizmi bu? Kraskasi ash qanot bilan. Bo'ldi aka. 92 yilda ishlab chiqarilgan koreyski labo akalar, lekin versiyasini 21 qilish qo'ygan. Mana ko'rasizlar. Yumshoq balonlar, oldiga yumshoq, orqaga qattiq balonmi? Yo, bir xilmi balon? Orqada zavodskoy. Ha. Oldi yumshoq. Yumshoq qo'yilgan, ha? Mana. Mana ko'rasizlar, tunkalari qoplangan kaltasidan akalar. Ko'rasizlar. Koreyski labo so'raganlar uchun mana koreyski labo. Magnitofonigacha bor akalar. Suyaklari butun. Suyagi butun aka, ha? Holati. Nima bu aka, propanmi? Nechtalik? Benzin propan, nechtalik? 50 talik. 50 talik aka mana. 50 talik propani bor akalar. Mana. Motor xadovlari yaxshi aka, ha? Zo'r. Pulti ham bor aka. Bagaj ham bor. Nech pul? 4400. 4400 dollar kami bor. Naqqa qancha berib yuboramiz aka? Pulni do'kon qilib aytib qo'yaring. 4000 bo'lsa berasiz. Sotib yuboramiz, ha? Telefon nomer 91lik. 91lik. 115. 10:22. 10:22 raqamiga chiqaverasiz. Chiqaraman. Kelishtirib berasiz. Yetmay qolgani kutib ham beraverasiz, ha? Plus minusini. Qayerda mashinasi aka? Ha, naqd nima aka? O'zi Namanganda mashinasi. Ha, bo'ldi. 2010 yilda ishlab chiqarilgan koreyski labo. Hoji aka qalaysiz? Metani boridan ekan akalar, mana ko'ringlar. Bu kamera ishlaydimi bu? Kamera ishlaydi ekan mana.
Endi list tashlamagan ekan, mana shu holatda qolgan ekan. Chanchani unib ketgan. Pullik bar, magnitofon bor albatta. Bu koreyski, to'g'rimi? Koreyski, chunki u nima kalitni ochib qo'yib qaytarib qo'ying. Mana. Zadimoslar yaxshimi? Mana, resor qo'shtirilgan. Mana. Minarmonlar bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. Yoqilg'i nima buni? Propanmi, metan? Metan, ha? Metan, propan. Metan, propan. Qancha so'rayapsiz? 5700. Kami bor? Kami bor. Qancha qilib berasiz? Xohlasa, kelishamiz. 5 tepasida gaplashamiz. 5 tepasida chiqilaveradi. Telefon nomer? 33lik. 464. 464. 00. 00. 28. 28 raqamiga chiqurasizlar, akalar. Zadimos korobka motor xadovlar yaxshi. Qayerda mashinasi? Aeroport. Aeroport, ha? Hurmatli obunachilar, Damazlar qatoriga ham keldik. Birular Damazlardan ham so'ng ketamiz. 19:20 Damazimiz. Kraskasi tozami aka? Petnos bor. Petnosi bor ekan, diskalari saka diska mana ko'raverasizlar. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Chuxuli bo'lgan, poligi bor, magnitofonlari bor. Yurgan 107 000 yurgan mana. Orqalarini ham ko'ringlar. Video registratori, radari bor ekanlar. Mana ko'rinishlar. Qonot taglari ekanlar mana. Zadni kamerasi bor ekanlar. Zadni kamera bor. Poli butunmi aka? Qo'llari butun mana. Udari yo'q mashinani. Mana endi chinamayda desktopkasi bor. Mashinani chizib olganman, chizib desktopga tushgan xolos. Boshqa joyi yo'q. Qolgan joyi yaxshi aka. Hamma joyi to'rtta yangi balon qo'yilgan. Aha, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Ha, yangi balon ochilgan, boshqa yangi. Shu mendagi odamga rasod qilmaydigan qilib qo'yibsiz aka. Nima rasod? Hisob rasodi yo'q. Bo'ldi, rolda ham. Nima rol bu aka? Rol ham argentin rollardan-da 1.5 millionlik rollardan. Bo'ldi, qancha so'rayapsiz aka? 7000 bo'lsa yurib ketaveradim. Kami bormi axir? Ozmas o'tib beraman. Telefon nomeringiz? 95. 95lik? 134. 134? 97. 93. 7000 ga ozgina tushib berasiz. Qayerda mashinasi? Buvayda. Buvaydaniki. Motor, xadovoy, korobkalar yaxshimi? Bank ham qilib beraverasiz, ha? Bo'ldi, xo'p. 7000 ga qilib beraman. Xo'p. 2021 103 ming yurgan Damazlardan ko'rsatamiz, akalar. Balonni qaranglar, 13 balon qo'yilgan. Ko'rinishi saka diskani tortib o'radi, aka. Kraskasi? Kraskasi orqadan petnochasi bor. Orqada petnosi bor. Tonirovkalari bo'lgan ekan, aka, orqasini, aka. Koja chixol bari bor. Poligi bo'lgan ekanlar mana. 103 ming yurgan magnitofonlari bor. Pulti ham bor mana kamaga. Pultigacha bor ekan. Mana. Koja. 13 ekanda balonlar aka. 13. Tagi butun. Taglari butun. Mana holat akalar. 1 so'm rasod qilmaysiz, mashinani olib siraz minasiz. Strashni narsasi yo'q ekan. Rasxot yo'q ekan. Nechi pul? 7200 dan tushib beramiz. 7200 dollardan tushib beramiz, kami bor. Bozor qancha qildi aka buni? 65,5 ga bermadi. 65,5. Ya'ni 6550 dollarga sotganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer 91. 91lik. 325. 0485 raqamiga chiqurasizlar. Dokument tamommi yo'q. O'zimning nomi generalniman. O'zingiz nomingizda. O'zingiz nomingizda generalnida. Qayerdagi mashina aka? Qashlaqdik. Qashlaqdik. Bo'ldi aka. 22. 22 aka mana yana bitta damazimiz aka. Uni ham ko'ringlar. Kraskasi toza, tonirovkalari bo'lgan. Xo'p. Chixol qilib qo'yibsiz, ha? Poli bor. Ikkovi bitta aytganchilik, ha? A, metani bor, magnitofoni bor. 93 ming yurgan mashina mana. Bu terlatmaydi endi aka? Ha. Aybi nima endi aka buni? Aybi yo'q edi. Kraskasi yo'q, ha? Kraska toza. Shinalar yangi qo'yildi.
Vallahi yani o koyuluyor. Bir tane bırakın benzin yürüyordu. Bir tane yürüyordu. Hala var orası. Bana. Tekiler bütün ekeler. Tanık türüptü. Girmetiler bu gel. Bozarı ahır ekeler özü. Bana. Bir sonrası kumesiz. 93 bin yürüyen damazımız. Kaçı soru yap bize ki? 77'den çubuğu. 7700 dolardan çubuğumuz kemi var. Bozar ne iş bulkuldu? Bozar eken bugün yüzbaşı otken bozarda. Aha. 73 kılışken. 73 kılışken. Bir geyiz yok. Nakka biri var ise? Nakka biri var. Telefon numar? 91'lik. 91'lik. 657. 258. 28. 19. 19. Zadimos karobka motor kadavuları yaş. Kayırdı maşinası? Taşlı aldı. Bank kıbiramız ha? Kıbiramız. Hop. Çep çetmesi hem kutu bir orası mı? Bol orası. Bol, bazarız beysin. Kayseki. Ne çili bunlarda? 23 Noyabr. Esselamu Aleyküm. Yaşım siz. 2023 Noyabr. Bunu turşuya karamayamış. Doğru sakinle. Moğuk yakılınma gene ki. Olas. Yağmur yok. Ola da durup tüke bana. Bana. Görünler. 174 kilometre yürü gene ki. Şu bulut silme gitafon. Mana. Dan karat kuluch puluch hamma yo'q o'turibdi. Hech narsa qilinmagan aka, ha? Yangi mashina. Bitta moyga qilasiz, bo'ldi. Mashina tanib turadi. Bitta metan qo'yib olasiz, bitta poli qilasiz. Chiroyli bar qo'yib olsak, ha? Qancha so'rayapsiz aka buni? 8300 kam. 8300 dollar. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor? Bozor qilgani yo'q. Nech pul atrofida chiqsin? Naqd pulga qanchaga berasiz? Naqd pulga 81ga beramiz. 8100 ga sotasa, naqqa. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 780. Nechi? 780. 780. 83. 83. 34. 34 raqamiga chiqib turar pachka. Yili? 24. Bu ham 24. Bir hafta bo'libdi-da o'sha pachta. Kecha juma. Kecha chiqqanmi? Kecha kuni chiqqan ekan akalar mana. 2 kun oldin chiqqan ekan juma kuni. Magnitofonigacha bor. Yangi mana. Zavodskoy. U 23. Bu 24lik uchun zavodskoy o'zini tanirib qo'yasiz. To'g'rimi aka? Mana nomer olib xolasda aka. Bo'ldi, qancha bo'ladi? Mana. Ko'rasizlar akalar. Imkoniyat bor akalar. Yangi pachka olaman deganlarga. Buni qanchaga berasiz aka? 8400 kam bor. Nech pulga beramiz, naqqa? Mana 8100 ga beraman deysiz. Bu nechi? 80? 2 ga berasiz. 100 dollar farqi lekin. Buni olgan yaxshi-da. To'g'rimi aka? Zot 24 bo'lib qoladi. 100 dollar qaytdan gapga ketadi. Endi imkoniyatga qarab, to'g'rimi aka? Balkim tushib berishingiz ham mumkin, ha buni. Telefon nomer bunga ham? O'sha, 90. 2 ga bitta. Bo'ldi aka, bozorga bersin. Ha, xohlasa bank. Nasiya savdo ham qilib beriladi. Hovli qayerda? Toshloqda. Toshloqda bo'lardi. 2015, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar mana. Xo'p, Damas so'ragan kelarimiz bo'lsa, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Chexol poli linom bo'lgan o'zi abzatil mana ko'rinib turibdi mana. Mana. Shumkasini ham qo'ygansiz. Zakasnoy barakalar, magnitofonlar bor. Yurgani 292 ming yurgan video registratori bor. Kraskasi tozami? Toza kraska de ekan mana. Izing yuram aka bu? Ne tane bor? Video registrator bor, zadi kamera. Benzinga ham yuradi, ha? Benzinga ham yuradi. Nima rasvot aka bunda? Qancha ekan narxi?
Narx. Naq bo'lsa 5.5 million. Naqqa. O'z bermagansiz? Bermaganman. Bugun 5300 ga berdim. 5300 ga kirdi. Yili necha deysiz? 15. 5300. Bermapti akalar. 192. Agar 5.5 bo'lsa sotaman deyapti. Zadimos korobka, xadovoy motor joyida. Bank ham qilib berasizmi? Yo'q, bank yo'q. Faqat naqqa? Bank chiqmaydi, nachimga. Chiqadi aka, u 90 nechisiga ham chiqadi aka bank. Endi kamroq chiqsa kerak-da. Endi olaman deganga demoqchiman-da, u bank qilib olaman degan odam o'zi qilib olaveradi aka. Bo'laverdi. Qayerdiki? Qumtepa. Qumtepa. Telefon nomer? 90 lik. 842. 842? 94-29. 94-29. Kraskasi tozamidi buni? Qayta. Bu yoqdami? Ha, almashganmi? Yo'q, o'ziniki. O'ziniki, o'zi ochiroq bo'lib turibdi-ku, ha? Bo'lardi aka. 2024 ham bor, mana ko'ringlar. Bu mokir asfaltmi bu? Qanaqa bu rangi? Mokir asfalt, ha? Mana. Hech narsa qilinmagan. Toza. Mana. Avtosalondan kelgan holatda turib 490 km yurgan ekan. Magnetofonda eshitishyapti mana. Mashinamiz mana, orqasi zavodskoy tonirovkada. Faqat 24 da shunday chiqqan ekan. Ha. Metan qo'yib olasiz. Bo'lardi keyin. Mana. Dankrat ko'lich pulchilari bor ekanlar. Mana balonlar ham zavodskoy. Nechi pul bu? 8.5 mingdan shu beramiz. 8.5 dan shu berasiz. Yangi pachka ekan-a? Pachka. Nechi pul qilishdi? Qarni so'rashi. Nechi pulga beramiz? Naqqa olaman deganga. Realni. 83.5. Telefon qilishsin, kelishasiz. Telefon nomeringiz? 97. 97lik 555 555 7104. 7104 raqamiga chiqarasizlar. Bank ham bo'laveradi-a? Qaberlaradi. 24. 24 bu ham. Bu ham 24mi? Yo'q, bilmaydim. Bo'ldi. 24 13 balon qo'yilgan ekan, ha? Hamma yo'q bor. Metangacha qo'yib qo'yilgan. Tonirovka, metan, hamma yo'q bor. Pulliga, chixoli, bari. Xullas hamma yo'g'ini tayyorlab qo'yilgan ekan mana. 2024 km yurgan ekan. Bu ham 2024 ekan kilometri ham. Ha. Kilometri ham shunaqa ekan. Mana. 2024 bo'lib turibdi kilometri ham akalar. Mana. Yerimetlari ham radnoy. Xaridor bo'lsa, minaman deb 1 so'm rasxot yo'q. Shunaqasini izlaganlar bo'lsa, mana 1 so'm rasxot yo'q. Xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz bard kelishaveradi. Nechi pul bu endi hojiba? Buni 8700 dan shu. 8700 dollardan tushib beradi. Bank ham qilib beriladi. Chip ketmasa kutib ham beriladi. Telefon nomer ikkoga bitta, ha? Ikkoga bitta nomer ekan, chiqib ko'rasizlar. 7104. Buni yili 20. 20si ham bor ekan mana. 2020-yilda ishlab chiqarilgani. Archa balonlar qo'yib qo'yilgan mana qimmatidan. Yumshog'idan. Tonirovka bor. Shunka ham bo'lganmi? Bo'lmagan ekan, ha? Chixoli, poliga monitori ham bor-e. Yurgan qancha bu? 132 ming, 132 ming yurgan. Orqa tonirovka. Kraska nechi foiz? Toza kraskasi. Mana orqa oldi. Nima balon? Metani bor. Minarmon akalarimiz ko'rasizlar. 1 so'm rasxot yo'q. Taylab chiqibsiz-da buni, ha, hoji bu? Aha. Bo'lardi. Shu bilan bu. Uzr endi. Nechi pul endi bu? 7400 dan tushib berasiz. Telefon nomer bunga ham o'sha nomer. Xolasangiz Cobalt bo'lar ekan. Nechi yili buni? 18-72 ming yurgan. Qancha so'rayapsiz buni? 10200. 10200 mana. 72 ming yurgan mexanika, chixol, polilar bor. 10200 dollar so'rayapti akalar. Bes konditsioner ekan-a bu? Rahmat, sog' bo'ling. Abez bor. Abez bor. Kraska? Toza. 72 ming yurgan. Ochiring.
Abiz bor, metan bor. 72000 yurgan, paketlarni qo'yib qo'yilgan. Ekomenzor bor. Bor. Ha, mana ekomenzor bor ekan akalar. Bo'lardi. Qancha qilib beramiz endi buni? 10200dan tushib beramiz. 10200dan tushib berasiz. Banki ham bor. Barterga ham kelishaveramiz, ha? Nechinchi yilgacha mashinaga qilib berasiz? Devoga almashtiraveramiz. Nechinchi yilgacha? Farqi yo'q. Yili ya? Farqi yo'q. Devoga. Hozir sizga 2005 Damas ko'tarib kelsa ham qilib beramiz. Hammasini beraveramiz, hammasiga beraveramiz. Bo'lardi. Bozorni bersam hozir. Telefon nomeri bitta ayting oxirida. 97lik 555 555 7104. Bir turaga. 24. Polni shumka bo'lgan, metani bo'lganmi? Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Balon o'ziniki ekan, radnoy. Bo'ldi. Chexollar qilingan ekan, monitorlari bor ekan akalar. 909 km yurgan. Bunaqalari bilan 35 dollarga qo'yib qo'ydim ularni. Ha, ovozini pasaytirsa bo'ladimi? Ha, bo'ldi. Mana ko'ringlar. Bitta ovozini mahb qo'ying aka, pasaytirib qo'ying. Voy, bu bag'i ko'klamzor bo'lib ketdi-ku aka. Ha, mana kolonkalar. Chiroqlar yonadi aka, ha? Kolonkalar originallar. Originallardan mana. Polni shunkami? 400 lokdan aka. Aka, yo'q lekin. Mana. Tagini qilmadik, polni. Pol qolib ketdi-da aka, ha? Ha, poldi chirdi deyishganiga nimadik? Ha, mana. Benzin yuribdimi? Ha, benzin keladi. Ha, metani bor, benzin yuradi. Xo'p, necha pul so'rayapsiz? Buni 9200 dan o'tib beramiz. 9200 dollar kami bor. Tanirovkasiga chiqib, zavodsiz qo'yasizmi? Ustidan tortib qo'ydik. Zavodsiz ustidan, ha? O'xshamaydi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 846. 846? 09. 09? 18. 18. Rishton mashinasi. Rishtondiki. Kreditga ham bo'laveradi, avto kreditga ham, ha? Bank orqali ham kelishaveramiz. Mashina bo'lsa barterigachi. Unga ham bo'laveradi, ha? Xo'p. Bo'ldi. 2023 Damas so'ragan akalarimizga 38000 yurgan, metan qo'yilgan, polichi qo'l qo'yganmisiz? Poligi bor. Balon almashgan. Poli bor. Baloni yangi charim qo'ygan. Kraskachi. Kraskasi toza. Toza. Xo'p, chiqol, polik, mana ko'ryapsizlar, magnitofon. 38000 yurgan mashina. Orqalarini ham. Tayyor qilib qo'yibsiz aka, ha? Tayyor aka. Oladimi, nadir rasvod qilmaydi ekan buni ham mana. Dehqonchilik aka. O'zingiznikimi? Ha. Mana qanday insonlar bo'lsa? Kraskasi, hamma yo'g'i javob aka. Ha. O'ziniki demoqchisiz-da, to'g'rimi? O'ziniki. Yurgani. Bo'lardi. Sidini olib qo'yganmi deysiz aka? Ha, sidini endi qo'ydim. Mana qolat. Mana qanday inson bo'lsa? Obunachilarimiz mana. 8000 yurgan, chiqoli, polligi, linom, hamma yo'g'i bo'lgan. Albatta. Afsona. Afsona, ha. Necha pul aka? 8000 dan o'tib beramiz. 8000 dollardan tushib beramiz. Narxi qancha qilib berishdi? Endi bozorga qancha qilishdi aka? 77. 7700 bermadingizmi? Yo'q. 7700 ga bermabdi. 2023 ishqvozlar bo'lsa qo'shib yoki kelishilgan holatda sotib olishingiz mumkin. Xolasa bank. Bank variantli bo'y kelishadi. Ha, bank ham variant ham bo'laveradi. Oldimizdan xursand bo'lib ketsa bo'ldi. Bo'ldi. Telefon nomer. 88lik 666 7890 raqamiga chiqib turadi. Qayerda kirish? Marg'ilon. Marg'ilondiki, ha? Bo'ldi. Sizga obunachilaringizga ham rahmat. Xo'p, aka, sog' bo'lasiz.